Bakıyor. Ya kim lan onları? Var o var. Ha tamam. Ne yapattın? Ne yapattın? Assalomu alaykum. Hurmatli do'stlar, azizlar, hurmatli Facebook do'stlar. Men bugungi to'g'ridan-to'g'ri efirga chiqishimga asos sabab bo'lgan bir ba'zi bir tanqidiy fikrlarim bor edi. Bu umuman bir gap to'g'risi bir tanqid qiladigan narsa bu. Ya'ni o'sha bizdagi o'sha texnikalar da haligacha eskirib ketganligi haqida bir o'zimni bir fikrlarim, tanqidiy fikrlarim bor edi. Endi gap to'g'risi bu to'g'risida hamma nimalar YouTube kanallarda ham chiqqan bunaqa narsa, Facebookda ham turli xil maqolalar chiqdi. Turli xil ommaviy axborot vositalarida ham, ya'ni o'sha internet va nashrlarda ham va sahifalarda ham bu masala bo'yicha ko'pgina tanqidiy maqolalar chiqqan. Endi maqolalar chiqqanu, endi bu masala bo'yicha yana endi barim tanqid qilib chiqoladi, endi baribir nima bo'lgan taqdirda ham buni yetkazish kerakda sabab. Eski texnikalar bizda haligacha o'sha texnikalar hali ham o'sha sovetdan qolgan texnikalar hali ham bor, hali ham ishlayapti. Men hozir nima haqida gapirmoqchi bo'lgan gapim, bir nima deydi, bizda mana hozir birinchi men yashayotgan Namangan shahridagi birinchi kichik tumanida hozir suv yo'q hozir. Mana qarib o'sha 2 kundan beri, hozir mana yomg'ir yoqqandan beri toza ichimlik suvi kelmayapti hozir. Bunga sabab nima? Sababi shundan iboratki, bizda yomg'ir yoqsa agregatlar, suv agregatlari ishlamay qoladi, suv kelmaydi. Ular tiniqlashtirib beradi, keyin boshqa qilib beradi, keyin bizga keladi. Tushunyapsizmi? Bilasizmi, men hayron qolaman. O'sha tanqid qilib, endi bari bu nima deydi? Tanqid kelajak mevasi deydi-ku misollar. Endi men hozir shu narsani aytmoqchimanki, har yili Jahon banki, Jahon taraqqiyot banki tarafidan O'zbekistonga turli xil loyihalarni amalga oshirish uchun pul ajratadi. Masalan, hali atrof muhit masalasida ekologiya, ko'kalamzorlashtirish, qishloq xo'jaligini rivojlantirish, mahallani obod qilish, ko'priklarni yangilash va hokazo va hokazo. Mana bundan tashqari o'sha suv nima deydi, suvni yangi texnikalarda, mana yangi texnologiyalar olib kirilyapti mana suv masalasida. Agregatlarni yangilash masalan. Endi qarang. Mana eski zamonda, eski sovet paytida oladigan bo'lsak, mana sovet paytida emas, endi boringlar 90-yinchi yillarning bag'iga bizda oqsuv ichimlik suvi Namanganda o'sha Mustaqillik mahallasida yashayotgan bo'lsam, 89-yinchi yildan beri. Mustaqillik mahallasida yashayotgan bo'lsam, shu nimada nima bo'lgan, bizni hududda birinchi mikronda suv to'xtamay kelardi. To'xtamasdan kelardi. 2000-yinchi yilga kelib 2 soat berishni boshladi, 4 soatga o'chirib qo'yishni boshladi. Sekin-sekin oxiri mana manziliga yetib keldi qo'pol qo'yotganda. Mana hozir suv oqovani idorasi Telegram kanalida bir ko'zim tushib qoldi. Suv vaqtinchalik to'xtatiladi deb yozishibdi endi. Juda qiziqda. Men hayron qolgan, nimaga haligacha mana Jahon taraqqiyot banki, Jahon banki har yili mana turli xil loyihalarga amal loyihalar uchun pul ajratsa ham, nimaga bizda haligacha eski texnikalar? Texnikalar. Nimaga eski texnikalar? Svetniki ham o'sha eski texnika, suv agregatlari ham, ichimlik suvni tarqatish uchun chiqariladigan o'sha suv agregatlari ham eski sovetdan qolgan haligi texnikalar. Shunga moslashib qoldida shunga alib qolyapmiz. Ey,
Hayron, 21-chi asrda yashayamiz, 21-chi asrda turibmiz hozir, 21-chi asrdamiz. Ey, voy, shuna dunyoda turli xil o'zgarishlar bo'lyapti masalan. Innovatsiya, texnologiyalar deydi, kompyuter texnikasi, va hokazolar bo'lyapti. Nimaga o'sha bizda haligacha eski sovetdan qolgan eski agregatlar ishlayapti? Bu biz qachon o'zgaramiz, ey, tavba qildim. Qachon o'zgartiramiz hammasini? Texnikani qachon o'zgartiramiz? Hali hayronmanda eski sovetdan qolgan agregatlarda nima qiladi? Progress, axir dunyoda progress bo'lyapti hozir. O'zbekistonda haligacha eski sovetdan qolgan gaz, yana o'sha gaz muammosi, yana o'sha suv muammosi, yana svet muammosi. Har yili shu bir xil ahvol. Bu o'zgarish bo'ladimi bizda yo bir o'zgarish bo'lmaydimi? Mutasaddilar hozir bir og'izmi shunaqa qilib gapirib qo'ysangiz, hozir men shu aytgan gapim uchun hozir tanqid ko'tara olmaysizlar sizlar. Ya'ni sizlar hozir bir og'iz gapirib qo'ysam, nimaga shu narsani gapirdingiz deb hozir menga nimaga buni hozir shu narsani murojaat qilsangiz bo'ladi-ku deydi. Sizlarga son ming marta murojaat qilindi. Mana hozir Telegram kanalimizda Mustaqillik mahallasi Telegram kanalida berilayotgan narsani ko'ring. Hali nima deydi? Materiallarni qarang, gapirayotgan odamlarni gapini qarang mana. Assalomu alaykum. Vodokanal suv berasizlarmi yoki soat mana berasizlarmi deyapti. Soat ham 8 dan 8 ga qarab ketyapti. 2 soat berasizlar, yana o'chiraverasizlar deyapti. Mana hozir mana bitta ko'rayotganini mana qarang. Telegram kanalida bo'layotgan narsa. Mana endi qarang. Soat 10 manada yozib qo'yibdi, 17 da eshitdi. Va alaykum assalom deyapti. Mana qarang, mana haligacha eski savolman. Lekin hayron qolasam, suvdan qarzinglar bor. Suvga qarzni to'lab qo'yinglar deysizlar. Suvga suv uchun pul to'laymiz, lekin 2 soat suv berasizlar. 4 soat yo 2 soat suv berasizlar. Bu qanaqasi gap? Davlatga bundan tashqari soliq to'laymiz. Soligimiz hisobiga sizlar ham oylik maosh olasizlar, o'tirgan hokimlar ham, boshqasi ham hammasi oylik maosh oladi. Lekin odamlarni eshitmaysizlar gaplarni. Tanqid qilgan odamni ko'tara olmaysizlar gap. Vapshin bu dushmanga aylantirasizlar. Bu qanaqa bir davrda yashayapmiz? Demokratik konstitutsiyada demokratik suverenitet davlatda yashayapmiz deysizlar. Aslini olgan devorakit demokratik suverenitet davlatda biz demokratik suverenitet davlatda bo'lsak, tanqid qilgan odamni dushman deb hisoblamaymiz. Tanqid qilgan odamni dushman deb hisoblamasligimiz kerak o'zi. Biz o'sha odam bilan chiqib muloqot qilib, muzokara o'tkazib, "Ye, haqiqatda gapingizda mana shunaqa muammo bor bizda. Haqiqatda gapingiz to'g'ri. Shu masalani hozir biz mana qilib kelyapmiz" deysizlar. "Mana shunaqa qilishimiz kerak, mana qilib qiladiganmiz hozir" deb aytib qo'yishinglar kerak o'zi asli. Yo'q, sizlar odam demaysizlar. Palon nima qildik, nimasiga loyihasi bizga nima qilindi, uni chiqarildi, xudo xolasa mana yanvar oyidan boshlab yangilaymiz, tudum-sudum deysizlar. Tavba qildim. Mana hozir qarang, Telegram kanaldagi bo'layotgan narsani qarang. Oliy maoshimizdan oliy davlatga o'sha soliq to'laymiz misollar. Mol mulk soliq to'lanadi, boshqa qilinadi. Nimaga tanqid ko'tara olmaysizlar mutasaddilar? Men tushunmayman. Vobshe bo'lmadi. Mana kommunal to'lovlar haqida yangi chiqqan qaror bor ekan. Mana 2023 yilga chiqqan, 15 yanvardagi chiqqan, 15 avgustda chiqqan, faqat 278 qaror bor ekan mana. Yangi chiqqan prezident qarori ekan. Mana endi ko'p qavatli kvartirani uylarni boshqaruv yana samarali topshirish samaradorligini oshirishmi, chora tadbirlar to'g'risida yangi ko'p qavatli uylarni boshqaruv tizimini takomillashtirish, boshqarish organlari mulkdor o'rtasida Vagozam, endi tushunmayapman, shuncha qaror chiqyapti. Prezident chiqargan qarori chiqyapti mana. Ey, shuni nimaga sizlar shuncha qaror chiqadim? Suvni hali nima deydi? Suv agregatlarini yangilash, boshqa ma'lumotlar hamma narsa chiqadi. Nimaga shuni bajarmaysizlar, tavba qildim. Nima uchun odamlar sizlarga obязательно Facebook orqali yoki bir YouTube kanali orqali blogerlarni yozdim, chaqirtirib olib sizlarni tanqid qilish kerak. Sizlarni gapirishinglar, mana suv kelmayapti, boshqa qilmayapti. O'zingizlardan o'tadi, lekin gapirsa xafa bo'lasizlar.
Nimaga sizlar hozir bizda texnika rivojlanib ketyapti. 21-chi asrda yashayapmiz. Eski savol agregatlar, eski agregatlar bu haligacha. Nimaga o'zgarmaymiz? Men hayron qolaman. To'lov qilasiz, suvga pul to'laylar deysizlar, boshqa qilinglar deysizlar. Hayron qolaman-da, men tavba qildim. Mana gazeta o'zida xabarga ko'ra endi misol qo'yatyapman mana. Energetika vazirligi Jahon banki tomonidan loyihalarning doirasida O'zbekiston bo'ylab 500 dan ortiq jamoat binolari energetik samaradorligi bo'ladi deb yozibdi mana. Ya'ni energetika vazirligi va Jahon bank jamoat binolarining energetik samaradorligini oshirish loyihasi taqdim etdi. Kelgusi 5 yilda shifoxonalar, mana maktablar va bolalar bog'chalari termo izolyatsiya, ventilyatsiya, konditsionerlik yaxshilanadi. Shuningdek, ko'mir qozon, quyosh kollektorlari, isitish tizimlari almashtiriladi, deyapti. Mana Jahon bankida shunga o'xshagan haligi mana shunaqa loyihalar uchun pul ajratadi. Biz o'sha narsani monitoring olib boramiz shu bo'yicha. Har yili mana shu bo'yicha monitoring olib o'tkazganmiz hozir. Men inson huquqlari himoyachi sifatida har yili shu narsani monitoring o'tkazaman. Mana hozir Mingbuloq tumaniga boray, ichimlik suvi odam xorami chiqyotibdi. Odamlar sho'r suvni icha olmasdan shu odamlarga kelayotgan ko'p qavatli binolar terak degan mahalla bor. Terakzormi degan mahalla Mingbuloqda. Namangan viloyati Mingbuloq tumani Terakzor mahallasi, Terak mahalla deydi. O'sha yerda 7 qavatli nima deydi zamonaviy qurilgan uylar binolar bor. Ana shu yerda yashayotgan aholi o'sha yerdan sho'r suvni iste'mol qilyapti hozir. Sho'r suvdan qurilgan uylar bo'lmasa. Sho'r suvda qurilgan uylar, yangi uy qurilib, to'kilyapti. Aholi o'sha suvni icha olmasdan toza suv, ichimlik suvini sotib olyapti hozir. Vaholanki, Osiyo taraqqiyot banki tomonidan moliyalashtirilgan shu joylar. Tushunyapsizmi? Bizda shu o'sha joylarni monitoring qildik. Bitta faqat Mingbuloq tumani emas. Ashu Uchqo'rg'on, Kosonsoy, Yangqo'rg'on tumanlarga borib monitoring o'tkazdik. Men kak inson huquqlari himoyachi sifatida o'shalarga monitoring o'tkazdim. Ichimlik suvi umuman hali talabga javob bermaydi. Umuman talabga javob bermaydi. Mana agar birorta bir mutasaddi kelib turib, viloyat yoki ichimlik shunga aloqador mutasaddi kelib, Toshkentdan, vazirlikdan kelib turib, agar shuno meni oldim, men bilan uchrashsin, men borib o'sha Mingbuloq tumaniga olib boraman. Odamlar ichimlik suvini qanaqa qilib olayotganini, qanaqa ahvoldaligini, uylar qanaqa qilib qanaqa ahvoldaligini men ko'rsatib beraman. Buna bo'lmaslik kerak-da, axir, tavba qildim. Ilgari masalan 90-chi yillarda ichimlik suvdan foydalanardi, to'xtamay suv kelardi. Endi suv kelmayapti. Eng qizig'i, mana hozir ichimlik suv muntazam kelardi. Ariqlarda suv oqardi ilgari. Latoglar bor, latoglardan suv oqardi. Ana shu latoglardan oqqan suvlarni agrotlardan suv quyib odamlar, agrotiga suv quyib hal qilardi. O'zining agrotlariga, tomor ko'p, o'sha tomorqalariga suv quyardi. Vashu go'zalib ketgandi shu mana shu joylar. Hozir qara ahvol, videosini ko'rsatsam umuman taraf ko'rmay, ko'rib ko'rgandan ko'rmaganingiz yaxshi deysiz. Hurmatli mutasaddilar, bunga aloqador suv shu nima deydi? Ichimlik toza ichimlik suvga aloqador bo'lgan mutasaddilar. Sizlardan iltimos, tanqid qilgan bo'lsam, sizlarni men bor uzr, qattiq gapirib yuborgan bo'lsam, lekin belki tanqid kelajak mevasi deydi. Kelajak mevasi. Mana hozir texnikalar rivojlangan payt hozir. Hamma yo kompyuterlashib ketdi. Amerikada ham, hatto mayli Amerikani qo'y, Yevropada ham bunchalik darajada odamlarni qiynamaydi. Gap to'g'risi. Texnikani almashtiraylik deyapman sizlarga. Men nima demoqchiman umumiy gapda? Shuna 21-chi asrda turmizu, hali ham eski tos, eski qomon, eski texnikalar bor. Eski texnikalar, eski nima deydi, suv toza ichimlikni ta'minlab beradigan suv agregatlari haligacha eskirgan.
Şunu yengileyelim de bakşıma halas. Şunca yapardım mı? Lekigen ne dedi? Su agregatlarını, su taze içini veriyor. İçimde tamınla veriyor. O şey agregatlarını yengileyelim diye mi? Ben hazır olmaya borasız, idaraya borasız. O şey su gelinme kılıyor. Cöy var, nasıl stansiye var. O şey nasıl stansiyeye borsanız, ben video kalmadım. Sebabı dahilsiz hesaplanırdı. Qonun bo'yicha. Shuning uchun men aytdim, borib ko'rdim holatni. Haligacha ustol hali o'shali nima deydi, motorini almashtiryapti. Haligacha ichidagi bolt gaykalarini bir narsalarni olib, mashina qilib kulishda ishlayotibdi. Shundan ko'ra qiynamasdan, odamlarni qiynamasdan, hali ochib odamlarga hali nima deydi, agregatlarni suv bilan ta'minlaydigan agregatlarni bir yangilaylik deyapman. Yangi nima turmiz, 21-asrda turmiz hozir. 21 asırda yaşayanmaz. Akhir prosto yangilash kerak demoqchiman xolos. Shunga aloqador bo'lgan mutasaddilar sizlardan iltimos. Shu masalani ko'proq ko'rib chiqing, mana shu masalani ko'rib chiqinglar. Eski savol davom zamonda yashamayapmiz hozir biz. Mustaqil O'zbekistonda yashayapmiz. Davlatimizni davlatda o'sha hali nima deydi, qonunlarida, konstitutsiyada yozib qo'yilgan. Nima deydi? Davlat suveretining 2-chi moddasida davlat organlari va mansabdor shaxslar fuqarolar oldida mas'uldirlar degan joyi bor. Shuni aytaman xolosman. Prosta odam hali g'ashin kelib ketadi-da, u eski davrdan qolgan, haligacha eski davr, eski esdan qolgan agregatlar ishlayapti hozir. Hammalarga omonlik tilayman, o'zingizni ehtiyot qilinglar, hurmatli do'stlar. Salomat bo'linglar.